Turkiyadagi o'zbekistonliklar ogohlikka chaqirildi. Maxachqal'ada kuchli suv toshqini oqibatida ko'p qavatli uy poydevori yuvilib qulab tushdi. Internetdagi reyestrdan chiqarib beraman degan lo'ttivozlarga aslo ishonmang. Tez orada Toshkentda mustaqil patent uchun test topshirib, sertifikat olish mumkin bo'ladi. Rossiya o'zbekistonlik mahbuslarni o'z vatanlariga qaytarishga tayyor. Assalomu alaykum, dasturlarimizni boshlaymiz. Turkiyadagi o'zbekistonliklar ogohlikka chaqirildi. O'zbekistonning Istanbul shahridagi bosh konsulxonasi Turkiyada bo'lib turgan o'zbekistonliklarni shaxsiy mas'uliyatni oshirish va bir qator xavfsizlik talablariga rioya etishga chaqirdi. O'zlarining sog'liq va hayotiga zarar yetkazishi mumkin bo'lgan shubhali vaziyatlardan uzoqda bo'lish, mahalliy huquq-tartibot idoralari qo'lga olsa, ozodligini cheklasa yoki ayb e'lon qilsa, advokat himoyasini talab qilish, Amerika Qo'shma Shtatlari va Yevropa davlatlari vizalarini va'da qilayotgan firibgarlardan ehtiyot bo'lish, rasmiy ruxsatnomasi bo'lmagan taksi xizmatlaridan foydalanmaslik so'raldi. Davom etamiz. Rospotrebnadzor tomonidan chet el fuqarosiga kirishni taqiqlash, sog'liq muammolari tufayli boshqalarga xavf tug'diradigan chet elliklarga kirishni taqiqlaydi. Chet el fuqarosi hujjatni olish paytida tibbiy ko'rikdan o'tayotganda ba'zi xavfli kasalliklar mavjudligiga shubha bo'lishi mumkin. Bunday holda tibbiy tashkilot avtomatik ravishda Rospotrebnadzorga ma'lumot beradi. Ma'lumotni olgandan so'ng agentlik taqiq qo'yadi. Chet el fuqarosi mamlakatni tark etishi kerak bo'ladi. Sog'liqni saqlash vazirligi kirishga taqiqlashga, ya'ni zapretga sabab bo'ladigan xavfli kasalliklar ro'yxatini belgilaydi. Asosiy quyidagi kasalliklar aniqlansa zapret qo'yiladi. Sifilis, lepra, sil kasalligi, ya'ni tuberkuloz yoki VICH, ya'ni SPID. Maxachqal'da kuchli suv toshqini oqibatida ko'p qavatli uy poydevori yuvilib qulab tushdi. Hududda yashovchi aholini ommaviy evakuatsiya qilish ishlari boshlangan. Hodisa oqibatida jarohatlanganlar tibbiyot xodimlariga topshirilmoqda. Biroq qurbonlar haqida hozircha hech qanaqa ma'lumotlar yo'q. Istirga tushganlar nima bo'lyapti? Juda zo'r yangilik. Istirga tushganlar hozir Gransiyaga boradi, qaytib kelib Moskvaga kelguncha ochilyapti. Bu yaqindan boshlandi, bir haftadan oshdi o'zi. Olib boramiz, qaytib kelguncha, Moskvaga kelguncha restoran ochilib, bank kartalari avtomatik ishlaydi. Bankka borib yotish shart emas. Akalar bola oldin kimdir Gransiyaga borib kelsa ham restoran ochilmayotgan edi-da, restoranga tushganlarning restoran ochilmayotgandi. Hozir yaxshi yangilik. Bir haftadan beri mana ishonmovuz aytyaptilar. Gransiyadan o'tdingiz, restorangingiz avtomatik ochilyapti. Internetdagi reyestrdan chiqarib beraman degan lo'ttivozlarga aslo ishonmang. Ular sizni shunchaki aldab, chegaraga olib borib kelish orqali pulingizni shilmoqda. To'g'ri, chegaradan o'tib qaytsangiz, vaqtincha reyestrdan chiqishingiz mumkin, lekin bu muammo hal bo'ldi degani emas. Baribir yana qayta reyestrga tushasiz. Firibgarlar esa mana shu arzimagan fokus uchun sizdan pul undirib olmoqda. Faqat rasmiy xabarlarga ishoning, bunaqa tovlamachilardan esa uzoqroq yuring. Dasturlarimizni davom ettiramiz. 6-sinf o'quvchisi o'zbekistonlik talabadan homilador bo'ldi. Yekaterinburgda 13 yoshli maktab o'quvchisi 18 yoshli O'zbekiston fuqarosi bo'lgan talabadan homilador bo'lib qolgani ma'lum bo'ldi. Fuqaro tanishuv 2025-yilning dekabr oyida boshlangan bo'lib, yigit qizning voyaga yetmaganini bilsa-da, u bilan yaqin munosabatda bo'lgan. Ko'p o'tmay joriy yilning 13-yanvar kuni talaba vataniga uchib ketgan va qizning xabarlariga javob bermay qo'ygan. Mart oyi oxirida homiladorlik testi ijobiy chiqqach, maktab o'quvchisi bor gapni onasiga so'zlab bergan. Hozirda qizning onasi politsiyaga murojaat qilib, aybdorni jazolashni talab qilmoqda. Mazkur holat yuzasidan tergov qo'mitasi surishtiruv ishlari boshlangan bo'lib, chet el fuqarosiga nisbatan 10 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish jazosini nazarda tutuvchi jinoyat ishi qo'zg'atilishi mumkin. Ekspertlarning ta'kidlashicha, gumonlanuvchi xalqaro qidiruvga berilishi kutilmoqda. Biroq uning chet davlatdan ekstraditsiya qilinishi masalasi murakkab bo'lib qolmoqda. Rossiya yoki Turkiyaga vaqtinchalik ishlash uchun bormoqchi bo'lgan fuqarolar diqqatiga. Endilikda Migrant.Work.uz sizga Rossiya, Turkiya hududida zapret yoki deport bor yo'qligini aniqlab beradi. Murojaat uchun +7 968 012 27 30 WhatsApp raqamimizga yoki Migrant.Work.uz Telegram messenjeriga murojaat qilishingiz mumkin. Yo'lingiz bexatar bo'lsin. Moskvada elektrichka va metro chiptalari uchun bank kartalari ishlamay qolayotgani sababli
Xodimlar odamlarni turniketlaridan bepul o'tkazib yubormoqda. Moskvadagilar, orangizda bugun tekinga transportda yurganlar bormi? Kommentariyada yozib qoldiring. Dasturlarimizni yaxshi xabarlar bilan davom ettiramiz. Gosuslug'adagi akkauntni aloqa operatorlari salonlarda tasdiqlash mumkin bo'ladi. Rossiya raqamli rivojlanish vazirligi tegishli qonun loyihasini ishlab chiqqan. Shuningdek, RUID ilovasida ro'yxatdan o'tkazilgan biometriyani salonlarda tasdiqlab olish mumkin bo'ladi. Hozir akkauntni tasdiqlash uchun MFC ga borish kerak. Hamma bo'limlar ham xorijliklarga bu xizmatni ko'rsatmaydi. Tez orada Toshkentda mustaqil patent uchun test topshirib, sertifikat olish mumkin bo'ladi. Hozircha faqat rossiyalik ish beruvchilar tanlab olgan fuqarolar test topshirib, patent uchun sertifikat olmoqda. Ya'ni Rossiyaga tashkillashtirilgan tarzda ishlashga borayotganlar Toshkentning o'zida sertifikat olishi mumkin. 2026-yil boshidan buyon 3000 dan ortiq fuqaro poytaxtda rus tili, Rossiya tarixi va qonunchiligi bo'yicha test sinovlaridan o'tgan. Imtihon har kuni dushanbadan jumagacha 3 smenada soat 9:00 dan 11:00 gacha va 14:00 da bo'lib o'tadi. Imtihon narxi 3800 rubl yoki 580 ming so'm. To'lovni nomzodni tanlab olgan ish beruvchi o'z zimmasiga oladi. Manzil: Toshkent shahri, Yashnobod tumani, Parkent ko'chasi, 331-uy, Kaspiy ko'nikmalar markazi. Reydlar davom etmoqda. Tyumen viloyatida reyd o'tkazildi. Qurilish maydonlari va kafelarda o'tkazilgan reydlar davomida politsiya 31 nafar huquqbuzarlik sodir etgan migrantni aniqladi. Ularga nisbatan ma'muriy bayonnomalar tuzildi. Yana bir yaxshi xabar bilan davom ettiramiz. Rossiya o'zbekistonlik mahbuslarni o'z vatanlariga qaytarishga tayyor. Rossiya hukumatı Rossiyada sudlangan, ammo qamoq jazosini o'z vatanlarida o'tashni istagan 3000 dan ortiq O'zbekiston fuqarolarini O'zbekistonga o'tkazishga tayyor. Bu haqda Rossiya inson huquqlari bo'yicha komissari Tatyana Maskalkova Kommersant nashriga ma'lum qildi. Biroq u O'zbekiston fuqarolarini qaytarishi uchun 1998-yilgi sudlangan mahbuslarni fuqaroligi bo'lgan mamlakatda jazoni o'tash uchun qaytarish to'g'risidagi xalqaro shartnomaga qo'shilishi kerakligini ta'kidladi. Toshkent konvensiyasi ratifikatsiya qilingandan so'ng Maskalkova Rossiya mamlakat qamoqxonalarida saqlanayotgan O'zbekiston fuqarolarini vatanlariga qaytarishda amaliy yordam ko'rsatishga tayyorligini tasdiqlaydi. Yuqorida aytib o'tilgan hujjat Belarus, Armaniston, Qozog'iston, Qirg'iziston va Tojikiston kabi bir qancha mamlakatlar uchun qonuniy kuchga ega. Ya'ni tegishli respublikalar fuqarolari agar xohlasalar Rossiya hukumatidan ularni o'z mamlakatlaridagi qamoqxonalarga o'tkazishni so'rashlari mumkin. Xabarlarga ko'ra 1998-yilda tuzilgan xalqaro shartnomaning maqsadi sudlangan mahbuslarni ijtimoiy reabilitatsiya qilishni rag'batlantirishdir. Rossiya va Ukraina o'rtasidagi urushda ishtirok etgan qashqadaryolik erkak sudlandi. Sudlanuvchi 2022-yil aprel oyida Rossiyaning Moskva shahriga mavsumiy ishlash maqsadida taksichilik faoliyati bilan shug'ullanib kelgan. 2022-yil sentyabr oyida Rossiya politsiyasi xodimlari tomonidan to'xtatilib, uning boshqaruvida bo'lgan avtomashina salon qismi ko'zdan kechirilganda giyohvandlik moddasi borligi aniqlanib, o'zbekistonlik giyohvandlik vositalarini noqonuniy savdosi bilan bog'liq jinoyatni sodir etganlikda gumon qilinib ushlangan va 2023-yil 16-mart kuni sud tomonidan giyohvandlik vositalarining noqonuniy savdosida aybli deb topilib, 9 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilingan. Jazo muddatini o'tash davomida u 2024-yil 30-oktyabr kuni Rossiya Mudofaa vazirligi shartnomasi tuzib, harbiy qismga joylashtirilib, harbiy tayyorgarlikdan o'tib 2025-yil 18-noyabr kuniga qadar jangovar harakatlarda ishtirok etgan. Sudda sudlanuvchining so'zlariga ko'ra, u harbiy qismdan qochish uchun o'zi oyog'idan otib jarohatlanib va 2025-yil fevral oyida shifoxonaga yotqizilgan hamda davolanib bo'lgandan so'ng harbiy qismdan qochib Moskva shahridagi O'zbekiston elchixonasiga murojaat qilib, ular orqali O'zbekistonga kelgan. Shundan so'ng u Davlat xavfsizlik xizmatiga ariza bilan murojaat qilib, qilmishidan afsusdaligini, pushaymonligini bildirib, qonuniy yengillik berishni ko'rsatib o'tgan. Sudda sudlanuvchiga Jinoyat kodeksining 154-moddasi 1-qismi va 154.1 moddasi 1-qismi bilan aybli deb topildi va unga 4 yil 1 oy muddatga ozodlikni cheklash jazosi tayinlandi. Moskovskiy aeroportida. Раджабов нашелся? Война депорту кетеді.
Rossiyaga Zhukovskiy aeroporti orqali kelayotganlarga tekshiruv qattiq bo'layotganini, O'zbekistondan kelganlar ham 1-2 kun ushlab turilayotgani aytishmoqda. Tekshiruvlardan keyin ayrimlarni aeroportning o'zida ortga qaytarib yuborishmoqda. Mudhish xabar: Moskvada qurilish materiallari qulashi oqibatida 2 ishchi halok bo'ldi. Hodisa Verskaya ko'chasidagi qurilish maydonchalaridan birida ro'y bergan. Qurilish materiallari 15-qavatdan pastga turgan 2 ishchi ustiga kelib tushgan. Halok bo'lgan migrantlar bo'lgani aytilmoqda. Tekshiruvlar boshlangan. Migrant politsiya xodimlarini qamatdi. Moskvaning Xoroshovniki rayonidagi 2 patrul xodimi 2025-yil fevral oyi oxirida hududni patrul qilishayotganda Serebryanniy Bor o'rmon bog'ining kirish qismida bir muhojirni ko'rib qolishgan. Erkak tanishini kutayotgan bo'lgani, u ilgari politsiya bilan muammolarga duch kelgani uchun yaqinlashib kelayotgan xodimlarni ko'rib, ehtiyotkorlik bilan telefonni ovozni yozish moslamasini yoqib qo'ygan. Tergov ma'lumotlariga ko'ra, migrantlar Rossiyada qonuniy yashash uchun barcha hujjatlar bo'lgan. Biroq tekshiruv paytida u vaqtinchalik registratsiya va RVP bilan birga bo'lgan pasportini darhol ko'rsata olmagan. Shuningdek, uning yonida shaxsni tasdiqlovchi hujjatning nusxasi ham bo'lsa-da, asabiyligi tufayli u buni ham unutib qo'ygan. Politsiya xodimlari uni politsiya bo'limiga olib borib deportatsiya qilish bilan qo'rqitgan. Ulardan biri unga telefondagi 30 miqdorini ko'rsatib, o'zbek tilida 30 deb aniqlik kiritgan. Erkak kartasida atiga 15 ming rubl borligini va bu uning xotiniga tegishli ekanligini aytgan. Politsiyachilar oxir-oqibat 11 ming rubl olishga rozi bo'lgan. Muhojir pulni yaqin atrofdagi supermarketdagi bankomatdan olib ularga bergan. Audiozapiska ko'ra, politsiyachilar migrantga keyin ham o'z shaxsiy ishlarini bajarishda foydalanish niyatida borligini ishora qilgan. Biroq uning niyatlari amalga oshmadi. Tez orada ikkala xodim ham hibsga olingan. Xoroshovskiy sudi dastlab ularni 7,5 yilga ozodlikdan mahrum qildi. Keyinchalik apellyatsiya sud majlisida jazo muddati qisqartirildi. Sud sudlanuvchilarning shaxsiy ma'lumotlarini hisobga oldi. Ulardan biri voleybol bo'yicha sport ustaligi nomzod bo'lgan va Adligeyadagi universitet jamoasida o'ynagan. Ikkinchisi esa xizmat mukofotlariga sazovor bo'lgan. Natijada jazo muddati 4 yilga qisqartirilgan. Ikkalasiga ham 3 yil davomida huquqni muhofaza qilish organlarida ishlash taqiqlangan. Yangiliklar bilan sizni Dilshod Umarov tanishtirdi. O'zingizni o'zingiz uchun ehtiyot qiling. Salomat bo'ling. Kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Fikr va mulohazalaringizni kommentariyada qoldiring.